Assalomu alaykum. Bugun g'aznachilik fani davlat byudjeti g'azna ijrosining mazmuni, mohiyati va ahamiyati mavzusi bo'yicha qisqa taqdimotimni og'zaki bayon etib o'tmoqchiman. Avvalambor reja bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, birinchi rejamiz davlat byudjeti g'azna ijrosining mazmuni va mohiyati. Ikkinchi rejamiz g'aznachilik tizimining huquqiy asoslari va tarixiy rivoji. Uchinchi rejamiz davlat byudjeti g'azna ijrosining ahamiyati va zamonaviy bosqichi. Davlat byudjeti ijrosi o'zi nima degani? Bu davlat daromadlari va xarajatlarini belgilangan qonunlar va byudjet rejalariga muvofiq to'plash, taqsimlash va xarajat qilish jarayoni. Ushbu jarayonni samarali amalga oshirish uchun davlat g'aznachilik tizimini shakllantiradi. Va aynan shu g'azna ijrosi byudjet tarkibida boshqaruvni markazlashtirish, pul oqimini yagona tizim ostida nazorat qilish va byudjet mablag'laridan maqsadli foydalanishni kafolatlashga xizmat qiladi. Aynan davlat byudjeti xarajatlarining g'azna orqali moliyalashtirishi bu byudjet xarajatlari funksional va iqtisodiy tasnifga ko'ra belgilab qo'yilgan bo'ladi va ustuvor sohalar, xususan sog'liqni saqlash, ta'lim, infratuzilma uchun alohida kvotalar ajratiladi. Har bir to'lovga moliyaviy asos, hujjat va tasdiqlovchi huquqiy baza talab etiladi. G'azna to'lovlarini amalga oshirishdan oldin hujjatlarni tekshirib o'tadi. Davlat xaridlarida shaffoflikni ta'minlash uchun to'lovlar va faqat rasmiy kontraktlar asosida amalga oshiriladi. Kontrakt shartlari va muddati g'azna tomonidan monitoring qilinadi. Rejalashtirilmagan xarajatlar va zaxira fondlari, favqulodda holatlar uchun ajratilgan zaxira mablag'lari va kredit liniyalari g'azna orqali boshqariladi va ularning qat'iy nazoratga olinadi. Hammamiz bilamizki, davlat byudjetining g'aznaga kelib tushadigan daromadlari, ya'ni daromad manbalari asosan soliqlar, bojxona yig'imlari, davlat korxonalari daromadlari, grantlar asosiga tushadi va bular hammasi markazlashtirilgan tartibda bo'ladi va g'azna daromadlarining qabul qilinishi, qayta taqsimlanishi va hisob-kitobini boshqaradi. Soliq tushumlari bu soliq idoralari tomonidan yig'ilgan soliqlar bank hisoblariga tushiriladi va g'azna balansida aks ettiriladi. G'azna soliq cash flowlarini prognoz qilib, byudjet taqsimotini boshqaradi. Bojxona va boshqa majburiy to'lovlar deya bojxona yig'imlari va boshqa davlat xizmatlari daromadlari ham markazlashtirilgan hisobga o'tkaziladi. Ularning hisoboti g'azna tomonidan yuritiladi. Donor grant va moliyaviy yordam, ya'ni xalqaro grantlar va qimmatli yordamlar shartnomaviy talablar va hisobdorlik standartlariga muvofiq g'azna orqali real hisob-kitoblarga kiritiladi. Endi g'azna ijrosi nima uchun muhim? G'azna ijrosi o'zi nima? Bu davlat byudjetida belgilangan daromad va xarajatlarni amalga oshirishning tashkiliy, moliyaviy va nazoratchilik funksiyalarini o'zida mujassam etgan tizim. U quyidagi sabablar bilan muhim. Ya'ni makroiqtisodiy barqarorlik. Bu byudjet ijrosi pul aylanmasini tartibga soladi. Inflyatsiya va makro muvozanatni qo'llab-quvvatlaydi. Ikkinchisi bu shaffoflik va ishonch. Ochiq va tartibli ijro respublika iqtisodiyotiga bo'lgan investitsiyalar va fuqarolarning ishonchini oshiradi. Soliq va xarajatlar nazorati, ya'ni g'azna davlat daromadlarini yig'ish va xarajatlarini belgilangan maqsadlarga yo'naltirish orqali muvofiqlikni ta'minlaydi. Ushbu jihatlar davlatning moliyaviy barqarorligini va ijtimoiy ma'muriy xizmatlarning ishonchliligini mustahkamlaydi. G'aznachilik tizimining huquqiy asoslari va mazmuni. Asosiy qonunlar bu byudjet kodeksi, davlat moliyaviy boshqaruvi to'g'risidagi qonunlar va ijro etuvchi organlarning me'yoriy hujjatlari g'azna faoliyatini belgilaydi. Quyida huquqiy elementlar muhimligi keltirib o'tilgan, ya'ni byudjetni tasdiqlash tartibi va vakolatlari, g'azna va moliya vazirligi o'rtasidagi vakolat taqsimoti, moliyaviy hisobot va audit talablari, to'lovlar va inkassatsiya qoidalari. Huquqiy asoslar g'aznaning hisob-kitob tizimini, javobgarlik mexanizmlarini va byudjetdan chetga chiqishga qarshi chora-tadbirlarni tartibga soladi. G'azna ijrosining huquqiy asosiga keladigan bo'lsak, davlat byudjetining g'azna ijrosi aynan 2004-yil 26-avgustda qabul qilingan. Davlat byudjetining g'azna ijrosi to'g'risidagi qonun bilan huquqiy asosga ega hisoblanadi. Ushbu qonunda byudjet daromadlarining yagona g'azna hisob varag'iga kiritilishi va xarajatlarning shundan amalga oshirilishi tamoyillari belgilanadi. Va aynan g'azna ijrosining mazmuni, ya'ni g'azna ijrosi deganda
Nimani tushunamiz? Davlat byudjeti, davlat maqsadli jamg'armalarini va boshqa byudjetdan tashqari fondlar mablag'lari yagona g'azna hisobvaraqlarida jamlanishini, shu mablag'lar bo'yicha aniq belgilangan yo'nalishlar bo'yicha xarajatlar amalga oshirilishini, barcha jarayonlar yagona nazorat ostida bo'lishini va xarajatlar oldindan belgilangan smeta, ya'ni moliya rejalariga asoslangan holda bo'lishini tushunamiz. Rivojlanish tarixiga keladigan bo'lsak, 2002 yil O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tizimida davlat moliyasini boshqarish tizimini isloh qilish loyihasi qabul qilingan. Buning asosiy maqsadi byudjetni samarali boshqarish edi. 2004 yil 26 avgust, ya'ni davlat byudjetining g'azna ijrosiga oid maxsus qonun qabul qilingan va mazkur qonun davlat byudjetining barcha daromadlarini yagona g'azna hisobiga kiritish, xarajatlarni shundan to'lashni tartibga solgan. 2005 yilda Moliya vazirligi tizimida g'azna ijrosini joriy etish bo'yicha uslubiy boshqarma tashkil etilgan. 2007 yilda g'azna ijrosi respublika bo'yicha bosqichma-bosqich joriy etilgan va barcha davlat byudjet xaridlari uni qamrab olgan. 2009 yilda davlat maqsadli jamg'armalari mablag'larining ijrosi ham g'aznachilik orqali amalga oshirila boshlagan. 2011 yildan boshlab bojxona orqali tushadigan daromadlarning g'azna ijrosi tatbiq qilingan va elektron tizimlar asosida monitoring kuchaytirilgan. 2012 yil 1-yanvardan boshlab barcha daromadlar va xarajatlar yagona g'azna hisob varag'iga o'tkazilgan va hamda g'azna ijrosi to'liq joriy etilgan. Byudjet tizimi byudjetlari g'azna ijrosi ustidan amalga oshiriladigan nazoratlar. Buni biz 3 bosqichga bo'lib o'rganamiz. Dastlabki bosqich bu yuridik majburiyatlarni ro'yxatdan o'tkazayotgan jarayonda yuzaga keladi. Joriy nazorat moliyaviy majburiyatlarni ro'yxatdan o'tkazish jarayonida yuzaga keladi va yakuniy nazorat hisob palatasi, ya'ni davlat moliyaviy nazorat inspeksiyasi tomonidan boshqariladi va nazorat qilinadi. G'azna ijrosi jarayonining bosqichlari deganda quyidagi jadval asosida 4 bosqichni keltirib o'tdim. Bunda byudjetni tasdiqlash, ya'ni parlament va yoki tegishli organ tomonidan byudjet qabul qilinadi, kodlashtiriladi va g'aznaga yuboriladi. Pul rejasi va taqsimlash. G'azna current cash management asosida byudjet bo'limlariga oylik yoki choraklik kvotalar ajratib turadi. To'lov buyruqlari va amalga oshirish, ya'ni mahalliy organlar tomonidan belgilangan tartibda to'lov hujjatlari g'aznaga yuboriladi va bank orqali to'lovlar ijro etiladi. Hisobot va audit. Operatsiyalar hisobotlari tayyorlanadi, ichki va tashqi audit o'tkaziladi hamda korreksiyalar kiritiladi. Har bir bosqichda aniqlik va javobgarlik va hujjatlashtirish talab etiladi. Bu byudjet ijrosining qonuniy va samarali bo'lishini ta'minlaydi. Xo'sh, g'azna ijrosi orqali qanday natijalarga erishdik? Birinchisi samaradorlik va shaffoflik. G'azna ijrosi joriy etilish natijasida quyidagi imkoniyatlar yuzaga keldi. Byudjet mablag'lari markazlashtirildi. Bu esa ularning to'liq nazoratini ta'minladi. Har bir xarajat oldindan rejalashtirildi va nazorat qilindi. Moliya tizimidagi shaffoflik oshdi va korrupsiya va ortiqcha xarajatlarni kamaytirdi. Elektron va g'aznachilik tizimi orqali xarajatlar real vaqt rejimida kuzatildi. Ikkinchisi bu byudjet daromadlarining samarali ijrosi. Hammamiz bilamizki, davlat byudjeti daromadlari yuqorida keltirib o'tilgandek asosan soliqlar, bojxona to'lovlari va boshqa majburiy to'lovlardan iborat va ularning aynan samarali to'planish va ijrosi davlat iqtisodiyoti barqarorligi uchun muhim hisoblanadi va g'azna ijrosi mazkur mablag'larning to'g'ri yo'naltirishini ta'minlaydi. Zamonaviy raqamlar tizimlari. Bugungi kunda g'azna ijrosi elektron g'aznachilik tizimi orqali amalga oshiriladi. Bu esa byudjet jarayonlarini tezlashtiradi va hisobotlarni aniq va shaffof qiladi hamda real vaqt rejimida monitoringni ta'minlaydi. Umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, davlat byudjeti g'azna ijrosi bu yagona g'azna hisob varaqlari orqali byudjet mablag'larini jamlash, belgilangan tartibda taqsimlash va sarflashni nazorat qilish jarayoni bo'lib, davlat moliyaviy barqarorligini mustahkamlash, ijtimoiy dasturlarni moliyalashtirish va iqtisodiyotni ilgari surish uchun muhim vosita hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.